Assalomu alaykum. Mana bu yilgi mana futbol chempionati bizdan boshlanyapti. Superliganimizda xudo xolisa bu yil boshqacha bo'lishi kutilmoqda. Har yilgidan ham bir boshqacha anaqa bo'lyapti. Bo'laman Andijon futbol muxlislariga bir o'zgacha kelyapti. Nima desanglar mana ko'ryapsizlar. Hamma yerda mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Qanaqa mehnatlar, qanaqa nimalar ketyapti. Shunga qarab yaxshi nimalar ketyapti. Nima? Tayyorgarliklar. Bu muxlislar ham o'zgacha mana tayyorgarliklarimiz bo'lyapti. Xudo xolisa bu yil chempionatimiz boshqacha. Andijon fan klubi mana ham O'zbekistonda o'ziga yarasha nima hurmati bor, o'ziga yarasha uyrimi bor. Xudo xolisa mana boshqa chempionatlarga ko'p joylarga borsak, Andijon fan klublarini hurmat qilishadi. Xudo xolisa biz o'zimizni yaxshi taraflama ko'rsatmoqchimiz. Hech kimga bir so'kinib yoki boshqacha nima emas, hurmat qilamiz. Hamma mehmonlarga ham, mezbonga borsak, mezbonlarga ham hurmat qilganda ana qilamiz. Xudo xolisa yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Chempionatimiz mana boshlanish arafasida turibdi. Mana stadionlarimiz ham boshqacha bo'lyapti. Xudo xolisa sekin-sekin qolgan joylar ham anaqa Allianz Arena'ga o'xshabdi. Mana bu bir arena bo'ladi. Xudo xolisa stadionimiz boshqacha bo'ladi. Nima deymiz? Komandamizga omad. Biz qo'llab-quvvatlab charchamaymiz. Futbolchilarimiz o'ynasin, hobbilarimiz tushkunlar desin cho'ntagiga. İyi daromad ham bo'lsin, baraka bersin. Xalq xursand bo'ldi. Santur Kenestada qo'shildi. Fan klubga xudo xolisa bu yil mana shu bizga 18 sektorda 700 ta odam bor. 700 dan hammasini xudo xolisa bizda to'g'ri a'zo bo'ldi. Hech qanaqa nima yo'q. Xudo xolisa bizning homiyimiz tomonidan Jo'ratbek quvvat tomonidan xudo xolisa hamma yo'llar yaxshi. Muxlislarimiz galma-gal safar o'yinlariga olib boramiz. Kimki yaxshi mehnat qilib, yaxshi baqirib, yaxshi komanda jamoa xudo xolisa hammasini safarlarga olib borib kelishga anaqa biz yetadi. O'zini yaxshi xulq atrofi nimalarini, xulqlarini o'zini tutgan bolalarni olib boramiz xudo xolisa. Nima deymiz yana? Komandamiz aziz.